Tarjuragan, qo'sh sarkasi bor, ustida 300 ming so'm puli bor. Halolla zot boshini yetkazib boras bo'lmoq. Zot boshini yetkazib boras bo'lmoq. Qo'sh sarkasi bor, ustida 300 ming so'm puli bor. Tashlang bo'lmoq. Halol bo'lmoq. Hozirgi salomda aroxonadan Nuriddin Giroyev nevarasi Lochi polvon tashlayapti. Qo'sh sarka 300 ming so'm puli. Kerak bo'lmoq. Tudo o'nare nafas qisada tiyma tiyma bo'lmoq. Kerak, kerak, Lochi polvon kerak. Qo'sh sarka 300 ming so'm pulini berak. Bog'oraldan Nizombor Ko'kbir laqabli otda tashlayapti. Aroxonadan Lochi polvon. Qo'sh sarka 300 ming so'm pulini beringlar 95-yil. Nima, nima o'zi? Mana taka o'rta tarafga o'tkazdilar 95-lar. Allah çekti kanları direkler de falan. Dudağında kaç. Bana da sen ort zamanları ort arıksın. Çekege çıkma çekege. Buradı. On taraf kütkez madraha mı? On taraf kesen. On taraf kütkez. Boldu gel. Taşla çek. Camşit karaptır. Dudak tutur. Şahba sahip çekege on zar falan. Dudağına kadar falan. Beni zaten bazım durma. Dudağ bu. Todaban polon. Todaban polon. Polonlar yiraytdilar, turmuş qil yiraytdilar, kerak polon. Orqadalar ham kelsa, todaban. Men zot aytmasam turman, todaban. Xo'jar sahibi qamizda hisobda bir sarkasi bor.